Assalomu alaykum aziz obunachilar. Navbatdagi 17-25 joyimiz tayyor bo'ldi. Tungi yopishga tayyorlayapmiz. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Materialimiz konteyner profildan bo'lgan. Bu uyda loy bosganni tayyorlab beryapmiz. Ustunlari o'zi bor. Biz shvillerdan xorisini tashladik. Bu tomoni esa 7 metrga 15 metr joy. Konvert bo'lgan holati bu ham. Har qanday zdaniyani, molxona, qo'yxona, tovuqxona, fabrikalar tomlari 25 metrgacha ustunsiz yopib beramiz. Barcha materiallar o'zimizdan. Firmamizning orasiga keladigan bo'lsak, 1.25 dan qo'yilgan. Har bitta firmaning orasi 1.25 santimetrda. Mana bu holatda. Orqa tomondan ko'rinish tomoni bu mana. Shapkasi 70 santimetrdan chiqqan. Va firmalarimiz shotili holatda lombozga tayyor. Mana bu shoti deyiladi. Bemalol loy bossa bo'laveradi. Orqa tomondan ko'rinish jarayoni. Bu tomonimiz 7 metrli firma tomoni, orqa tomoni bu. Xudo xohlasa ozgina reykamiz qoldi, reyka qatirilyapti. Ustagalarimiz mana yomg'ir yog'ishiga qaramasdan bitta ikkita yomg'ir tashlayapti, qatirilyapti.